tavhidni haqiqatda ro'yobga chiqargan odam jannatga hisobsiz azobsiz kiradi. Endi tavhidni tahqiq qilishlik, haqiqiy ro'yobga chiqarishlik qanaqa bo'ladi desa, Shayx Abdurrahman al-Sheyx rahimahulloh Fathul Majid egasi aytadiki, هو تخليصه وتصفيته من شوائب الشرك والبدع والمعاصي و بندنا وزن إيمان دا وعمل دا حرب التشرك ياكي بدعات لردن ومعصيات لردن وش عمل دا باكزة بولش لغي وخالص بولش لغي shirk va bid'at va ma'osi ma'siyatlar sababi bu bid'at va ma'siyatlar ham mana shu shirkki sheriklari shuning uchun nabiy sallallohu alayhi va sallam ta'isa abdud dinor dinorni quli xor bo'ldi degan ma'noda aytganlar ta'isa abdud dinor u dinorni quli emas pulli quli emas lekin ana shunga qattiq e'tibor berganidan berganligidan xuddi shunga qul bo'lgandek. Alloh aytadiki: "Afara'ayta man ittakhadha ilahahu hawa fa adallahu Allahu ala ilm." Afara'ayta man ittakhadha ilahahu hawa. O'zini havoyi nafsini o'ziga iloh qilib olganini ko'rayapsanmi? Deyapti oyatda. Ya'ni mana shu o'rinlarda u katta shirkka yetmasa ham bid'at va ma'siyatlar shirkki sheriklari. Tavhidni tahqiq qilishlik, ro'yobga chiqarishlik bu ana shu tavhidni odam iymoni va amallarini shirku, bid'atu, ma'siyatlardan salomat qilishligi tavhidni tahqiq qilganiga dalolat qiladi. Sababi asl tavhid mu'min odamdan mana shu tepadagi narsalarni hammasini talab qiladi. Shirkdan uzoq bo'lishligi va bid'atlar va ma'siyatlardan uzoq bo'lishligini talab qiladi. Shuning uchun bu o'rindagi tavhidni tahqiq qilishlik mana shu sifatda bo'lishligi kerak. Wa qawlullohi ta'ala inna ibrohima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Inna ibrohima kana umma Alloh subhanahu va taolo Ibrohim alayhi salatu vasallamni maqtab etyapti. Inna Ibrohima Ibrohim alayhi salatu vasallam abul anbiya. Ismoil va Ishoq va undan keyingi payg'ambarlarning otasi bo'lib hisoblanadi. Ibrohimul Khalil alayhi salatu vasallam. Nabi sollallohu alayhi vasallam aytadiki, "Inna Alloh ittakhadhani khalilan kama ittakhadha Ibrohima khalila." Alloh subhanahu va taolo meni o'ziga xalil, ya'ni do'st qilib oldi, Ibrohim alayhissalotu vasallamni do'st qilgandek. Demak, u kishi Allohning xalili. Qur'onda Nabi sallallohu alayhi va sallamga uswa hasana, ya'ni chiroyli namuna bo'lganidek, Ibrohim alayhissalotu vasallamda ham mu'minlarga chiroyli namuna bo'lishligi ham zikr qilingan. Mana shu oyat ham maqsad undan shu kishiga ergashishlik va u kishining qadrini bilishlik maqsad. Inna Ibrohima Ibrohim alayhissalotu vasallam kana ummatan. Umma degani arab tilida juda ko'p ma'nolarda keladi. Umma deb jamoatga aytiladi, umma deb vaqtga aytilishi mumkin. Umma deb imomga ham aytiladi. Bu o'rinda maqsad bundan ma'no maqsad imom. Inna Ibrohima kana ummatan. Umma bo'lganlar imom bo'lganlar. Mufassirlar aytishadiki, nimaga Alloh subhanahu va taolo mana shu o'rinda inna Ibrohima kana imaman imom edilar deb etmadi. Degan bir so'roq keltirishadi.
Bunday soruqlarni mufassirlar keltirishadi. Nima maqsadda Allohning kalomiga inkor qilishlik emas, balkim o'sha Allohning so'zidagi ajoyibot ma'nolarni, juda bir nozik bo'lgan chiroyli ma'nolarni tushunishlik uchun qo'yishadi. Inna Ibrohima kana ummatan, ummat degan lafzni keltirishlikdan maqsad deyshadi. Ibrohim alayhissalotu vassalom juda yolg'iz bo'lganlar. Hattoki o'zlarini uylarida xotirjam bo'lmaganlar. Otalari butparas, hatto o'sha butni yasab sotadigan bo'lganlar. Bo'lgan. Endi mana shu o'rinda yolg'izlikda Ibrohim alayhissalotu vassalom xuddi o'zlari yolg'iz bo'lib, xuddi bir imom bo'lib ham ummatdek bo'lganliklari uchun. Va Ibrohim alayhissalotu vassalom mana shu yo'lda xuddi ummatdek, ular bilan birga katta bir jamoat bordek xotirjam bo'lib mana shu da'vatda, tavhid da'vatida sobit bo'lganliklari uchun Alloh subhanahu va taolo inna Ibrohima kana umma ummatan dedi. Bu ana shu tavhidni tahqiq qilishlikni belgilarini birinchisi bu oyatda. Biz bu oyatni o'qishimizdan maqsad tavhidni tahqiq qilishlik sifatlarini tushunamiz. Mana shu tavhidni birinchi tahqiq qilish surati bu oyatdagi. U nima? Bir odam mana shu tavhid yo'lida, Allohni yolg'iz o'zigagina ibodat qilishlik yo'lida imom bo'lishligi va o'zidan keyin ana shu ixlosida o'zidan keyingilar unga ergashadigan darajada bo'lishligi kerak. Bu tavhidni tahqiqidan kelib chiqadi. Qonitan dedilar, dedi. Inna Ibrohima kana ummatan qonitan. Qonit degani tavhidni tahqiq qilishlik belgilaridan u nima? Alloh subhanahu va taoloni yolg'iz o'ziga to'at ibodat qilishligida davomlikda bo'lgan, Allohga ruku qilishlik, sajda qilishlik, mana shu amallarning hammasida Allohga davomlikda bo'lgan. Bu ibodatdagi tavhidni kuchliligidan va tavhidni tahqiq qilishlik sabablaridan bu. Inna Ibrohima kana ummatan qonitan lillah hanifan. U nima? Alloh subhanahu va taologa iqbol qilib, Allohdan boshqa hamma narsadan yuz o'girgan degan ma'noda. Bu ham tavhidni tahqiq qilishlik bo'ladi. Va lam yakun minal mushrikin deb tepadagi ma'noni qo'llab qo'yibdi, kuchaytiribdi. Ibrohim alayhissalotu vassalom atroflarini hammasi shirkka to'lib qo'ygan bo'lsa ham, u kishi mushriklardan bo'lganlari yo'q. Shuning uchun ular aytishdiki, Ibrohim alayhissalotu vassalom va u kishining jamoatlari aytishdiki, iz qalu li qaumihim inna bura'u minkum va mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum va bada baynana va baynakum al'adawatu wal baghdahu abadan hatta tu'minu billahi wahdahu illa qawla ibrahima li abihi la astaghfiranna laka wa ma amliku laka min allahi min shay rabbana alayka tawakkalna wa ilayka adamna wa ilayka al-masir. Sizlar va sizlar ibodat qilib, Allohdan boshqaga ibodat qilib turgan narsalarni hammasidan biz pokmiz va unga, sizlar unga ibodat qilib turgan narsalarga kofir bo'ldik deyishdi. Va Alloh aytadiki, Ibrohim alayhissalotu vassalom tilida, va atazilukum ma tad'una min dunillah va ad'u rabbi asa alla akuna bi du'ai rabbi shaqiyya. Mana tawhid tahqiqi. Allohdan sizlar Allohdan boshqaga ibodat qilib turgan narsalardan yuz o'giraman. Va Allohdan umid qilamanki, duo qilib men Allohga duo qilishligim bilan baxtsiz bo'lmayman. Alloh aytadiki, "Falamma atazalahum ma ya'buduna min dunillahi wa habna lahu Ishaqa wa Ya'qub wa kullan ja'alna nabiyya." Bu tauhidni tahqiq qilishlikdan bo'ladigan Allohning rahmati. Ibrohim alayhissalotu vassalom mashh holatda yolg'izlikda bo'lgan vaqtlarida Allohni yolg'iz o'zidangina umid qilgan vaqtlarida Alloh aytadiki, "Falamma atazalahum" o'zining qavmini tashab ketgan vaqtda "Wa ma ya'buduna min dunillah" Allohdan boshqasiga ibodat qilib turgan narsalarni hammasini tashaganlarida وَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ الله سبحانه وتعالى إبراهيم عليه الصلاة والسلام قال إسحاق منام يعقوب بيرب يانا برفزيلات باركي وكلن جعلنا نبيا شلان حمسنا پيغمبر قلدي قلت بو حقيقة
tavhidni tahqiq qilganlarga Alloh tarafidan bo'lgan so'zsiz ne'mat bu. Lekin ana shu tavhidni tahqiq qilishlik bu payg'ambarlarni sifatlaridan va payg'ambarlarga ergashganlarning sifatidan. Shuning uchun Alloh aytadiki, "Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrohima wal ladina ma'a." Sizlarga Ibrohim alayhisolatu vasallam va Ibrohimga ergashgan odamlarga da sizlarga foydali bir chiroyli namuna bor edi. Mana shu tavhidni tahqiq qilishlik va haqiqatni ro'yobga chiqarishlikka da shularga ergashishlik bor. Wa qawlu wa qala ta'ala wallazina hum bi rabbihim la yushrikun wallazina hum bi rabbihim la yushrikun. Keyingi oyatda aytayotganki Alloh subhanahu va taolo ular o'z robbilariga hech narsani shirik keltirishmaydi. Undan oldingi oyatda Alloh aytadiki innal ladina hum min khashyati rabbihim mushfiqun wallazina hum bi rabbihim la yushrikun. Mana shu ikkita oyat birga o'qiladigan bo'lsa ma'no to'liqroq bo'ladi. Allohni suygan bandalari, haqiqiy tavhid egalari Alloh subhanahu va taologa iloji boricha ixlos bilan ibodat qilishligi bilan birga Allohning azoblar azobidan qo'rqishadi. Va yana amal qilib qilgan amallari qabul bo'larmikin inshaalloh deb shundan ham qo'rqishadi. Shuning bilan birga ular o'z robbilariga hech narsani shirk qilishmaydi. Mana shu tavhidni tahqiq qilishlik. Tavhidni tahqiq qilishlik la ilaha illalloh degan so'zni aytib qo'yishlik emas, balkim la ilaha illalloh so'zini aytishlik va bid'atlardan salomat bo'lishlik va ma'siyatlardan iloji boricha salomat bo'lishlik la ilaha illalloh kalimasini tahqiq qilishlik mana shu suratda bo'ladi.